Bugun hal qilib ertaga chiqib ketaylik, уже jonga tegdi. Да, yo'q, hal qilamiz bugun. San jim turavergin, man o'zim gaplashaman. Faqat 550 dan oshib ketmasin-da. Oshiydi, oshiydi, ko'rasan hozir. Alo, Alo, aka, assalomu alaykum. Keldinglarmi? Ha, keluvdik. Qayerda edi uy? Ha, mana, дом tagida turibman, ko'ryapmasizlar. A, bo'ldi, aka, ko'rdim. Shu bo'ldi, hozir ketyapman. Oyog'ingga nima qildi? Bilmayman, kecha yiqilib tushdim shekilli. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi topib olibsizlar? Да, keluvdik. Mana shu uy bu yoqdan kiramiz. Juda basharasi yoqmayapti. Qo'pol ekan. Ha, sakkizligini o'qimidingiz? O'qigandim men endi. Ha. OLXda. Yaxshi. Yaxshi. Aka, siz oldin qayerdadir ishlamaganmisiz? Yo'q, faqat realtor. Kimda? Yo'q, ha, adashdim. Liftga ahamiyat beringlar. Yangi lift, настройка bo'lgani uchun liftda muammo umuman yo'q. Ha, oldin turganimiz yomon silkitardi lekin. Ha, yo'q. Chiqayotgan. Hovlidagi o'rtog'imiz tiqilib qoldi-yu. Yo'q, yo'q, unaqa. Uy chap tarafda. 89-kvartira. Bu yoqda tualet, bu yoqda zal. Bu bizning zalimiz, zal keng, katta, uy общий kvadrati 80 kvadrat. Bu yerda konditsioner, televizor и konditsioner narigi xonada ham bor. Yaxshi, такой oq ekan devorlari, har xil обоylar yo'q. Bor, настройка. Yo'q. Yo'q. Uyga hali eski egalari ko'chib ketmadi, hamma narsasini olib ertangi ko'chib ketishadi. Divan silab o'tirmadi. Tuzatib bering aka, tezroq. Men buni tuzatib beraman. Oshxonaga o'tamiz, oshxonada ham narsalar bor. Xullas, bolalar, o'zi nima ish qilasizlar? Man montajyorman, bu dizayner. Yaxshi. Necha kishi turasizlar bu yoqda? 3 kishi turamiz. Bitta sherigimiz kelolmadi, ishi bor edi. Yaxshi. Qaranglar, bolalar, uyi dabdalasi. Spaningni ko'ringchi, man Ha, bo'pti, boring, popga o'ringlar, bola. Unisiga o'zim javob beraman lekin. Okey. 550 ga gaplasha olgansiz, to'g'rimi? Amaliymiz, majbur qilamiz. Karam! Nima? Ne baqiryapsan? O'lik yotibdi u yoqda. Jinni bo'lganmisan? O'lik yotibdi. Karam, nima qilamiz? Aka? Aka, mana bitta bir nima yotibdi, qarang. Qani? Aka? Eshik taqilyapti. Assalomu alaykum. Hozir o'zi bilan. Assalomu alaykum. Tergovchi Muhammadovman. Qo'shnilaringiz bo'yicha bitta ikkita savol bermoqchi. Qaysi qo'shnilar? Men 400 ga qo'shnilar. Talaba 3 kishi. Ha, 3 kishi. Tanirmidingiz? Ha. Kecha soat chamasi soat 5 larda uydamidingiz? Soat 5 larda uyda edim. Yaxshi. G'alati shovqin, urushgan, ichgan unaqa narsalar eshitmadingizmi? Ozgina baqir-chaqir bo'lgandek bo'ldi, ahamiyat bermadim lekin. Ha, yaxshi. Ikkita bola uchinchisini o'ldirib qo'yibdi. A? Ikkita bola uchinchisini o'ldirib qo'yibdi. Man uchta Balki ichgandir yoki psixologik состоянияsi noto'g'ridir, shunaqa ish bo'lib qoldi. O'zingiz ham shu yaqin atrofda edingiz shekilli. Yo'q, manimcha adashdingiz. Mayli. Mandan yana xizmat bormi? Yo'q, просто so'radim. Rahmat katta. Bor. Sog' bo'ling. Bye.